Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi yarashtiruv komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Toshkent viloyati, Toshkent tumani Bunyodkor mahallasi xotin-qizlar bilan ishlash bo'yicha mutaxassisi Zulfiya Qurbonova. Oilaviy psixolog Madina Shukurova. Huquqshunos advokat Maqsuddin Sirojiddinov. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Muhtaram teletomoshabinlar, Telegram manzilimizga va telefon raqamimizga bo'layotgan murojaatlar kundan kunga ko'payib bormoqda. Biz har bir murojaatni ko'rsatuv ijodkorlari, ko'rsatuv mutaxassislari bilan imkon qadar o'rganishga va har bitta murojaatga o'z munosabatimizni bildirishga harakat qilyapmiz. Bugungi murojaatimiz ham aynan Telegram manzilimizga bo'lgan va o'zlarini bo'lgan hayotiy voqealarni qisqacha tasvirlab berganlar. Biz ularni parda ortiga studiyaga taklif qildik, lekin o'rtadagi masofa uzoq bo'lganligi uchun kela olmasliklarini aytdilar va biz ular bilan telefon orqali bog'lanishga harakat qilamiz va ularni qiynayotgan masalani, ularni o'ylantirayotgan bir voqealikni studiyada mutaxassislar yordamida o'sha narsaga oydinlik kiritishga harakat qilamiz va ko'rsatuvimiz ijodkorlardan ovoz rejissyoridan iltimos qilamiz bizni bog'lab berishlarini murojaat egasi bilan. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Biz Oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan sizni bezovta qilyapmiz va bundan xabaringiz bor, to'g'rimi? Bor. Ko'rsatuvimiz nomiga murojaat qilgansiz. Ko'rsatuvimiz an'anasiga binoan ismingizni o'zgartiraylikmi, yo'qmi? Yo'q, mayli. Ismingizni demak, o'zgartirmoqchi emassiz, to'g'rimi? Yo'q. Uzr, ismingiz kim edi? Umid. Umid. Yoshingiz nechida edi? 25 yoshda. 25 yoshdasiz. Umid, nima sababdan bizni ko'rsatuvimizga murojaat qildingiz va biz bilan bog'lanishingizning sababi nimada? Bizni qo'ng'iroq qilishimizni bilasiz, xabaringiz bor. Maqsadingiz nima bundan? Shu maqsadim ta'limni yaxshi qilib qo'yishimizni, shu oilam bilan yarashishga harakat qilyapman. Hech kim iloj bilmayapti, turishingiz yordam berishlaringizni so'rab telefon qilyapman. Oilangiz bilan yarashmoqchisiz va o'sha narsani iloji bo'lmayapti deyapsiz. Necha yil bo'lgan turmush qurganingizga? 5 yil. Necha yil? 2016 yilda. 5 yil. Va savollarni ketma-ket berayotganligimning ham sababi bizni huquqshunosimizni rejalashtirgan boshqa yumushlar, ishlar ham bor ekan. Ma'lum bir muddat biz bilan maslahatlashib, siz bilan suhbatlashish imkoniyatiga egalar. Shu sababdan ham huquqiy tomondan, qonuniy jihatdan savollaringizmi, o'sha tomonlama bir murojaatingiz bo'lsa, bemalol hozir bular bilan suhbatni boshlaylikda birinchi. Keyin yana davomini davom ettiraveramiz. Marhamat. Yo'q, shunaqa ham savolim shu ayolim sudga berganda ajratamiz dedi. Men yo'q deb turibman. O'shanga sudan hech kim mahalla yo rayonidagilar ham hech kim aralashmay qo'ydi-da, o'sha men bir yo'lni qidiryapman. Shu tezroq yarashaylik, ayolimni ko'nglini olay, ko'nglini qoldirgan bo'lsam. Endi yoshlikda biladiki, endi bitta sabab uchun ajrashib ketsak, ertada farzandim bor. Avvalambor oila muqaddas narsa. Men hozirgi mehmonimizni telefondagi aytayotgan gaplar, ya'ni oilani saqlab qolish uchun qilayotgan sa'y harakatlarini men qo'llab-quvvatlayman, hurmat qilaman. Men tushungan bo'lsam, turmush o'rtog'ingiz siz bilan
o'rtangizdagi nikohni bekor qilish masalasida sudga murojaat qilgan. Ha, sudga murojaat qildi. Hozir kunda sud ko'rish jarayonida, to'g'rimi? Hali ko'rmadi. Jarayon. Yo'q, bir marta jarayonda ko'rdi, yana oltin muhlat berdilar, endi dekabrda ikkinchi muhlat. Ha, ilgari sud muhokamasi o'tgan, sizga yarashib olish uchun imkoniyat darajasida 6 oy muhlat bergan. Shunaqa? Berilgan, ha. Berilgan. Bu muhlatni uje o'tib bo'ldingiz. Yo, yana bir oy bor, dekabr oyida. Hali muhlat bor. Bor, ha, dekabr bor. Endi sizga savolda, bu muhlat bekordan bekorga sud tomonidan berilmaydi. Avvalambor o'sha garchi oilani nikohni bekor qilish masalasida sudga murojaat qilgan taqdirda ham sudning asosiy vazifasi oilani saqlab qolish. Ya'ni balkim bu oila tiklanishi mumkin degan ehtimoldan kelib chiqib, o'sha 6 oylik muddat beriladi. Bu muddat faqatgina qarab, tomosha qilib o'tirish uchun emas. Agarda siz aytayotgandek oilani tiklash niyatida bo'ladigan bo'lsangiz, harakat qilayotgan bo'lsangiz, albatta shu 6 oy mobaynida siz oilani tiklash uchun qandaydir harakat qilgan qilishingiz kerak. Siz shu oilani tiklash uchun shu 6 oy mobaynida, mana 5 oy deylik, bir oy muhlatingiz bor ekan, nima harakatlarni qildingiz? Men ayolim uchun sizga ham boshqa joyga ham aytdim, ularni uydagilar biroz mendan xafa bo'lib o'tirishdi-da, endi men qilgan harakatim to'g'ri, men ham o'zim oqlash niyatim yo'q. Mayli kelinglar dedim, adenga bor bo'lib yashaymiz dedim. Nima harakat desa dedim, men qo'rqman, nima qilsa. Keling, mundoq boshlaylik, savoldan boshlaylik. Nikohni bekor qilish uchun turmush o'rtog'ingiz sudga murojaat qilishiga asosiy sabab deb nimani ko'rsatgan? Shu ayollarga sal qo'pollik qildim, o'shani ham yozib o'tganlar, shu akamga. Ayolingizga qo'pollik qilganingiz va yana qanday vaj ko'rsatilgan? Shu ayolimning akalariga, otalariga bergan nisbatan o'zgina qo'pollik qilib qo'yib, o'shani ko'rsatib o'tganlar. Qaynotalari, qaynakalariga. Ulardan borib uzrimni so'radim. Endi nikohni bekor qilish uchun o'zida qonunda nazarda tutilgan asoslar mavjud. Endi men o'z asoslarni hozir sanab o'tirmayman, lekin siz aytayotgan vajlar bu nikohni bekor qilish uchun asos bo'lmaydi. Mana shu uchun aytdimman. 6 oy mobaynida sizga muhlat berilgan ekan, mana 5 oy vaqt o'tibdi. Siz mana deylik shu vajni keltirgan taqdirda ham siz bir o'zgarish yo'liga, xotiningizning ko'nglini topishiga, qarindoshlaringizning ko'nglini topishiga harakat qilib ko'rdingizmi? Qilib ko'rdim. Nimagadir ular menga ishonchda qo'ymayaptilar, ishonch beryaptilar. Endi men tushungan bo'lsam, muddatingiz yaqinlashyapti, meni taqdirim nima bo'lishi mumkin degan xavotirdasiz-da endi. Siz maqsadingiz oilani saqlab qolish. Agar berilgan muddatda oilani tiklash imkoniyati bo'lmaydigan bo'lsa, agar siz shunga qaramasdan turib oilani tiklashga harakat qilayotgan bo'lsangiz, garchi turmush o'rtog'ingiz o'zini davosidan voz kechmaydigan bo'lsa, lekin siz oilani o'sha ushlab qolish, oilani buzmaslikka maqsadida turadigan bo'lsangiz, sudan bu narsani e'tiborga oladi. Albatta sizga yana tegishli muddat berishi mumkin. Endi men sudyaning nomidan ularni fikrini aytishga haqqim yo'q. Shaxsiy huquqshunos sifatida aytishim mumkin. Bunaqa holatda, tajribamdan kelib chiqqan holatda, bunaqa holatda siz oilani tiklash niyatidasiz, faqat bir taraflama ishni hal qilish mumkin emas. Lekin bitta maslahatim, siz iloji boricha farzandlaringiz bor, a? Bor. Necha yosh farzandlaringiz? Farzandim 4 yoshda. 4 yoshda. Ko'rishib turibsizmi, kimda u farzandlaringiz? Turmush o'rtog'im bilan shu ko'rishni ham anavimiz bilmayaptida, iloji bilmayapti. Xo'p, mana siz yashash niyatingiz bor ekan. Bolalaringizni borib ko'rishga, turmush o'rtog'ingizni mahalla vakillari bilan, boshqalar bilan yoki o'zingizni qarindosh urug'laringiz bilan uyga olib kelish choralarini bir ko'rmadingizmi? Aytdim, mahallaga ham shu joyga ham aytdim, mayli mahallani kvartira qilib yashang. Shu joydan dedim, umuman shu mahallaga kelmaymiz dedim, hali hamshalardan sal uyalayotgan bo'lsa-da, shuncha gap so'zlardan keyin baribir bo'ladi-ku bu. Ular istamayapti-da ayolim. Ayolingizni siz bilan yashash xohishi yo'q. Siz bir yakkama-yakka ko'rishib, hech bo'lmaganda sizni mayli tushunmasin, lekin farzandingizni kelajagini bir o'ylab ko'radigan darajada gaplashib ko'rmadingizmi? Shu bolani yetim bo'lmasligini, tirik yetim, ertaga shu bola bir ko'ngli o'ksib o'sishi mumkinligini va boshqa sharoitlarni farzand tomonidan bir yondashib ko'rmadingizmi? Yo, harakat qildim, imkon bo'lmayapti-da. Endi harakat qilgan odam imkon topadi. Mana qanchadan beri oilangiz bilan ko'rishmaysiz. Harakatga bordim. Qanaqa harakat, Umidjon? Harakat nimadan iborat edi? Nimalar qildingiz? Aniq tiniq ayting.
Ulardan oldum ki siz haber olup duraydım. Şimdi ulan kaç kırış mı kovamasın ki. Yana mayetim hayat bronayı bulmaya kandım. O kırık borganmış şu broyla bildiler. Mayetim o yüzüyle kırsayına yüzüye kiler dedim. Lekin ay oğlum hal. Anam kurtup. Ya o da bir tırtı dedim. Hop ay oğluyuz. Farzan dizi okul gümette kaçan gördüyüz? Şu okul gümette 7 sentyabrda Tolgan kumunda boruldum. 2 sentyabr. 7 sentyabr. 7 sentyabr. Farzan'ın Buraydan açtı. Lekin buray mobaynada hareket qilmadingiz mi? Mayli, bolangiz bilan ko'rishga, xotiningiz bilan ko'rishga. Harakat qildim deysiz-ku, nima harakat qilganingiz noma'lumda. Endi harakat quruq gap bilan harakat qildim bilan bo'lmaydi-ku. Real fakt bo'ladi harakat. Shuna. Chaqirib yuzingiz ko'rishib gaplashish bo'ladi, mana harakat. Ko'nini topishga qilishga bo'lgan harakat yoki mahalla vakillarini chaqirib yuring. Bu ham bir harakat. Ana shu uyga mening farzandim ana shu yerda taomlanmoqda, ya'ni yashamoqda. Xotinim shu yerda yashamoqda deb biror bir narsani xarid qilib olib bordingizmi? Ha, bordim. Nimalarni? Bordim farzandim uchun. Keyin yana Nechi marta bordingiz? Shu kecha men Arabistonda xabar olayotgandim, keyin oxirgi marta bir oy bo'ldi ko'rganim. Ana o'sha bir oy ichida nimaga bormadingiz? Nima harakat qildingiz bir oy ichida deb huquqshunosimiz qayta-qayta so'rayaptilar, aniq javob bo'lmayapti sizdan. Nima uchun men bu savolni beryapman sizga? Mana odatiy holda mehr ko'zda deydi. Oilani saqlab qolishi asosiy sabablardan bittasi mehr bu. Farzandga nisbatan mehr, oilaga nisbatan mehr. Agar siz bu mehrni o'zingiz ko'rsatmasangiz yoki u mehrni qidirmasangiz, bir oylab o'rtada masofa bo'lsa, qanaqa mehr bo'lishi mumkin, qanaqa keyin oila tiklanishi mumkin? Qaynopamlarni oldiga ham bordim, ularga ham aytdim, maqsadim shunday, mayli dedim, kvartira olaylik dedim, men olib boraman dedim. Keyin ular ham tushuntirdilar, telefon qilib, yo'q deb turibdi, nima qilasiz? Endi mani tushunishimcha, endi tajribadan kelib chiqadigan bo'lsa, to'g'ri, endi janjaldan boshqadan ham turmush buzilishi mumkin. Lekin hozir siz aytayotgan narsadan men hech ko'rmaganman, arzimagan narsaga men sudga borib, da'vo arza berib ajrashib ketaman yoki 6 oylab yashamasligini. Ko'rayotgan bo'lsangiz, o'tgan ko'rsatuvlardagi muammo xuddi shu joyda ham ko'rinyapti. Erkak kishida rioya yo'q. To'g'ri. Rioya yo'qligi mana shu bir oy mobaynida farzandlardan xabar olinmasligi. Men doim shu gapni gapirishdan charchamayman. Xo'p, erkak bilan ayolim munosabatini bir chetga qo'yib qo'yish kerak har doim. Qachondir yoki hal bo'ladi yoki hal bo'lmaydi. Bundan qat'iy nazar farzand degan qism alohida olinish kerak. Va ikki taraf buni albatta o'ylab ko'rish kerak. Masalan, bu ukamizning zimmalarida hozir bir oylik shu farzandi yana gapiramiz. Agar moddiyot deb gapirilsa ham yana qayta gapiramiz. Chunki majburmiz. Biz bolalarni shirin gap bilan qornini to'ydirib qo'ya olmaymiz yoki ustini sipashi bilan egnida bir libos hosil qilib qo'ya olmaymiz. Bu aniq bir hayotimizda ko'rinib turgan holat. Oilalarni bir-biri bilan sovuqlashib ketishligi, yarashtiruv jarayonida, kechirasiz, muddat berish jarayonida bir-biri bilan yarashib keta olmasligining asosiy illati mana shunda ko'rinyapti. Masalan, ayol kishi oddiy odat, ya'ni farzandlarim ko'rsatmayman dedi. Bu u tarafdan bo'lgan xato kamchilik va bunga ikkinchi tomonni xatoni to'g'rilashlik o'rniga ikkinchi yana xatoni sodir etib, farzandlari borib ko'rmay qo'yishlik. Mayli ko'rmadi deylik, mayli ruxsat bermadi deylik, lekin nima uchun farzandni ota-ona bilan yashab turgan davridagi barcha ta'minoti yuborilmaydi, qilinmaydi? Aks holatda meni ishonchim komil, ayol kishi fikrini o'zgartiradi. Masalan deylik, o'sha otasi bilan hech qanaqa munosabati yo'q bir oydan beri, lekin qarab turibdiki, farzandlari ta'minoti to'liq. O'sha hayotda yashash mobaynida qilinayotgan hamma ta'minot kelib turgandan keyin har qanaqa zulm otiga mingan ayol zulmdan sekin tushadi. O'ylab qoladi, tafakkur qiladi va bu qaytarib olishning eng go'zal yo'li o'zi aslida. Agar mana shu narsani yoshlarimiz kechirasiz, o'rgatuvchilar ko'p. Ikki tomondan ham yetarli darajada o'rgatuvchilar ishga tushib ketadi bu o'rinda. Bularni sovutish o'rniga, bularni bir-biriga yaqinlashtirish o'rniga u taraf ham aytadiki, masalan, bolani ko'rsatmagan deydi. Seni oldinga kelmayapti-ku deydi. Sen bilan vaholanki kelishini, gaplashtirishini o'zlari imkoniyatini yaratishmayapti yosh kattalar. Ikkinchi tomon aql o'rgatadi. Men bilaman bu narsani. Hammaga xuddi qolibdek aytiladigan gaplar bular. Aytadi, sen erkak kishisan deydi. Qachongacha yalinib yurasan deydi. Qolsin deydi. Qani ayol boshi bilan farzandlarni o'zi boqa olarmikan? Ayol boshi bilan qancha sabr qila olar ekan?
qancha yashay olar ekan? To'g'rimi Umidjon? Hayotiy gaplarni gapiraylik-da. Ko'rib turgan, quloqimizga kecha kunduzda eshitib turgan gaplarimiz. O'ylamaydi erkak kishi o'rinda to'xta. Mayli bu ayol kishi xatoga yo'l qo'yibdi. Nima uchun bu xatoni men takrorlashim kerak? Atrofimdagi insonlarni gapini qanchalik darajada haqli yoki nohaqligini muhokama qilib, o'zim mustaqil bir qaror qabul qilishim kerak degan holat juda kam topilyapti. Shundan keyin mana oilalarning fojiasi. Mana endi bu narsaga men bo'yicha savol berganimda asosiy davoni sabablardan bitta deganda moddiyotga to'xtalmadilar-da. Hozir uchun ham moddiyotga to'xtalmadim. Lekin mana hozirgi to'g'ri gap ko'p qo'shib o'tayaptilar gapni orasida bilsangiz. Uy olsam, uzr, shu uchun so'ramoqchiman. Shu hozir moddiyot ham sabab bo'libdi bu narsaga. Hozir uy deganingizdan to'g'ri aytibdilar Shahloxon, haqiqatan ham uyni gapirib o'tdingiz. Mani tushunishimcha o'sha o'zaro kelishmovchilikdan tashqari qandaydir turmush o'rtog'ingiz sizga nisbatan talablari ham bor. Ya'ni boyaga uy masalasi bo'lishi mumkin. Mana ekspertlarimiz aytgandek moddiyat ham bo'lishi mumkin. Lekin siz u narsani qayta-qayta so'raganimda davo ariza tushuntirib ro'g'am so'radim. Davo arizasining mazmuni nima edi? Davoni o'sha sizga qo'yilgan nima sababida deganda siz faqatgina o'sha janjaldan boshqadan boshqa narsaga o'tmadingiz. Uy ham bormi? Moddiyat ham bormi shu orada? Umid. Ha, ayolim boshida ham bir ikki oy bo'lgandim, mumkin bo'lgandim ketganiga ayolim boshqa yo'lsangiz boshqa uyga boraman degandi, keyin men o'shanga harakat qildim. Ko'pchilik yashaydimi bitta uyda? Yo'q. Kimlar yashaydi? Ota-onam, ayolim, farzandim, 5 kishi. Ota-onam, farzandim. Ota-onangizda sizdan boshqa o'g'illari bormi? Yo'q. Shunga qaramasdan siz boshqa uyga chiqib bo'lsa-da oila saqlab qolmoqchisiz, to'g'rimi? Harakat qilmoqchiman. Shunaqa ham. Boshqa ayolim, boshqa joyga. Barakalla. Bu endi siz tomoningizdan bo'layotgan bir oliy janobligi ko'ryapmiz. Kamdan-kam erkaklarda topilar degan tan olishimiz kerak bu holat. Haqiqatan shunday bo'lgan bo'lsa albatta bu o'sha oilasini saqlab qolib ma'lum bir muddatdan keyin o'sha ota-ona bilan go'yoki yarashtirish ma'nosidagi chekinish. Erkak tarafdan go'yoki o'zini g'ururiga qarshi ish ko'rish, lekin shu bilan birgalikda oilasini saqlab qolish. Bu endi albatta tahsinga sazovor ish. Endi mana bitta taklifim, agar o'sha muddatingiz kelganda baribir sud prosesiga borasizlar. Mana shu aynan shu harakatingiz oilani tiklashga bo'yotgan xatti-harakatlarni sudga tushirib bera olishingiz kerak. Mana hozir uy olmoqchi bo'lgan holatingiz ular ham tushunadi. Mana siz uy olib, oilani tiklash uchun nima sizga qandaydir o'sha nima deydi, o'sha majburiyat yuklayotgan ekan, siz shu majburiyatni bajarishga harakat qilganingizning o'zi ham bu oilani tiklashga bo'lgan munosabat. Tiklashga bo'lgan harakat. Shu narsani sud jarayonidan tushuntirib berishga harakat qiling. Umidjon, lekin o'shangacha poylab o'tirish shart emas. Yana arzimagan bitta pulga agar bo'lsa 50 ming so'mga ikkita setkani ko'tarib, o'sha bolalarni oldiga olib, mayli ayolingiz bilan ko'rishmasangiz-da, bolalarni chaqirib turib qo'liga berib yuborsangiz, bir oy bor ekan hali, bir oy ichida haftasiga 2 marta borib tursangiz, men iymonim, ishonchim komilki yarashib ketasiz. Ana shu uy muammosi ham balki ko'tarilmas. Nima uchun deysizmi? Axir mehr ko'rsatganingizdan keyin mehr qaytadi. Innami poylab o'tirganingizdan keyin ular ham poylab o'tirib jahl ustiga minatdi. Keyin nasudin ekan. Bular o'sha ko'rsatuvimiz ijodkorlari bilan bog'langanda, ko'rsatuvimiz prodyuseri bilan bog'langanlarida ko'p aytgan ekanlarda ajrashishni umuman xohlamayman deb. Mana o'sha bular aytgan muddat tugar, o'sha sud jarayoni kelar va so'rashar. U ayol baribir ajrashaman deb turvasa gapida. Bular umuman ajrashmoqchi emas. Qanday yo'l tutishadi va nima qilishadi? O'sha muddatni bekordan bekorga bermagan. Xo'p, o'sha muddatni agarda bular o'sha muddat oralig'ida oilani tiklash uchun qilinayotgan harakatlarini sudga to'g'ri tushunib bera olsa, yana muddat berishadi. Nimaki bu sudyalarning ham vazifasi, umuman hammaning vazifasi, mana mahallaning ham vazifasi, hammaning vazifasi ajratib yuborish emas, bir oilani barbod qilish emas. Hammaning vazifasi oilani tiklash. Shuchun ham sudyalar ham birinchi da'vo ariza kiritilgan paytda sud muhokamasida shu yarashtirish chorasini ko'radi. Qachonki sudya agar bu oilani tiklab bo'lmaydi degan qat'iy fikrga kelganda, bu barbod bo'lgan bu oila degan qat'iy fikrga kelgandagina nikoh bekor bo'lishi mumkin. Hozir men endi bularning gapidan, harakatlaridan endi qanchalik to'g'ri noto'g'ri bilmadik, fikrlaridan kelib chiqadigan bo'lsak, hozirgi holatda oila mutlaq barbod bo'lgan degan fikrdan men yiroqdaman.
hali oilani saqlab qolishga imkoniyatlari bor. Biz ikkinchi tomon bilan ham albatta bog'lanamiz. Siz juda ishonch bilan aytayapsiz, hali bu darajaga oila yetib kelgani yo'q. Lekin nima sabab, nima holat, buni biz ikkinchi tomondan ham so'raymiz. O'sha holatda bo'lganingiz yaxshi bo'lardi, lekin ko'rsatuv boshlanishdan oldingi aytgan fikringiz nuqtai nazardan sizga ruxsat beramiz va suhbatimizni mutaxassislarimiz bilan davom ettiramiz. Bular ham o'sha oilalar mana shunday holatlarda ko'rishgan va imkon qadar bularga qo'limizdan kelgancha to'g'ri taklif tavsiya berishga harakat qilamiz. Ikkinchi taraf bilan ana gaplashish imkoniyatiga ega emasman, lekin baribir keyinchalik shu televideniya orqali bizani ko'radi, eshitadi. Men faqatgina bitta iltimos qilmoqchi edim. Oila muqaddas narsa. Oilaga xiyonat qilish bu eng menimcha eng qattiq gunoh bo'lsa kerak. Endi avvalambor o'sha ikkinchi tarafga men murojaat qilmoqchi edim. O'rtada farzand bor ekan. Yana boyagi farzandga qaytamiz. Bitta norasida go'dak. Avvalambor biz 2 yosh bir-birini tushunishdan avval, kelajagini o'ylashdan avval men o'ylardimki, shu norasida go'dakning kelajagini o'ylasa, birgalikda o'stirib, ulg'aytirib, voyaga yetkizsa, bitta oila bo'lsa, bu farzand kelgusida vatanimiz, xalqimiz uchun xizmat qilsa, mana shu 2 yoshi eng katta bir mehnati bo'ladi. O'sha xalqqa oldida ham, millati oldida ham bitta oilani saqlab qolib, bitta farzandni dunyo voyaga yetkizib, uni xalq uchun xizmat qiladigan darajaga yetkazib qo'yish har kimga ham nasib qilmaydi. Mana shu farzandni voyaga yetkazib, namunali farzand oila bo'lib, namunali farzandni voyaga yetkazishda va har ikkalasidan tilab qolardim. Oilasini barbod bo'lmasligini va bizani to'g'ri tushunib, iloji boricha har ikki taraf ham oilani tiklashga harakat qilishni so'rab qo'ygan bo'lardim. Rahmat, sizga salomat bo'ling. Biz ikkinchi tomon bilan bog'lanamiz va bu holatga yana ham oydinlik kiritishga harakat qilamiz. Ovoz rejissyorimizdan iltimos qilamiz, bizni ikkinchi tomon bilan bog'lab bering. Umid, siz bilan aloqani uzib turamiz, chunki bizda birdaniga ikkita tomon bilan bog'lanish imkoniyati yo'q. Maylimi? Umid, bizni eshityapsizmi? Aloqa uzilibdi. Demak, bizni ikkinchi tomon bilan ulab bering. Umid. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Siz Umidjonning ayollarimisiz? Ha, ha. Biz sizni oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz, singlim. Bizga turmush o'rtog'ingiz murojaat qilganlar, Umidjon. Sizga bo'lgan munosabatlari, iliqligini, farzandingizni yaxshi ko'rishlarini va o'rtada qandaydir bir kichkinagina tushunmovchilik sabab hozirgi kunda arazlashib qolibsizlar, to'g'rimi? Ha-ha. To'g'rimi? Ha-ha, shunday. Siz yashamayman deyotgan ekansiz. Bu gap ham to'g'rimi? Singlim, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, men yashamayman, ajrashmoqchiman. Mana, mutaxassislarimiz siz bilan fikr almashishadi. Mana, yashamoqchi emasman, ajrashmoqchiman deyaptilar. Nima sababdan? Keling, oson bo'lish uchun sizga Gulnoza deb ism qo'yaylik. Gulnozaxon, eshityapsizmi? Ismingizni aytmadim. Chunki o'zingizdan aloqani uzdilar. Boshqatdan bog'lanib ko'rishga harakat qiling, iltimos. Mana yashamoqchi emasman deb telefon go'shagini qo'yib qo'ydi. Mana shunday voqea. Munosabatlar kattalarning o'rni yo'qligi juda muhim. Bunaqa vaqtda ana shu katta abonent band. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Oila muqaddas ekanligini, o'g'il bola ekan farzand. Farzandga, o'g'il farzandga faqatgina ota tarbiyani to'g'ri bera olishi mumkinligini va otasiz o'g'il bola katta bo'lganida o'ziga xos bir boshqacha bir xarakterlarga, xususiyatlarga ega bo'lish mumkinligini tushuntirish kerak bo'ladi. Menimcha bunaqa vaqtda o'zimizda mana eski zamonlarda men o'zim guvoh bo'lganman, kichkina bo'lganman u vaqtda xolamlar ikkita bola bilan uyga kelib o'tirib olganlarida ketlaridan bir kundan keyin xoyishoning xoyishonmang katta yoshli ikkita erkak, ya'ni bitta quda, bitta ularning okalari mehmonga kelganlar. Kutib olganmiz. Gap nimada?
palonchi, ya'ni o'sha kuyovning otlari, ismlari, misol uchun Karimjon bizni yubordilar. Biz sizni olib ketgani keldik. Yo'q, men bormayman. Nimaga bormas ekansiz? Biz u yoqqa nima deb javob beramiz? Biz katta odamlar keldik. Katta boshimizni kichik qilib yuring oldimizga tushasiz va biz sizni olib ketamiz degandan keyin xolam nima qilishni bilmay o'sha odamlarni oldiga tushib borib o'zlarini oilalari bilan yarashib ketib mana juda hozir baxtli yashashdi. Baxtli, nafaqat baxtli, navarali, avarali bo'lib o'tiribdilar. Men aytmoqchi bo'lganim, bunaqa vaqtda ana shu katta yoshdagi insonlarni mana shu oiladagi bo'ladigan mojarolarga ham albatta aralashish kerakligini va oila muqaddas ekanligini tushuntirish kerakligini aytib o'tmoqchiman. Albatta, ana shu oilada kattalar qanday yo'naltirishsa, yoshlar ham ana shunday yo'naladi. Bu joyda albatta kattalarning o'rni muhim. Bog'landikmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshi. Rahmat, uzr so'rayman. Biz Umidjonning qaynonalarini telefon raqamlariga telefon qilayotgan edik. Adashmadimmi? Ha, to'g'ri. Qayerdalar? Kimsiz apa? Biz oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Xo'p. Gaplashmoqchimiz qaynonalari bilan Umidjonni, chunki Umidjon ko'rsatuvimiz nomiga murojaat qilganlar oilalarini yaxshi ko'rishini, ayollarini, farzandlarini uylariga olib kelib, agar lozim imkonin topsalar, boshqa uy olib bo'lsa ham birga yashash ishtiyoqlari borligini aytayaptilar. O'sha masalada biz gaplashmoqchi edik. Abajon, men ishga edim, men qaynakasiman. Xo'p. Edim. Onangizning telefonlari sizdami? Yo'q, meni nomerimni berganda. Ha. Onangizning telefon raqamlarini bera olmaysizmi? Telefonlari yo'q, telefon ishlatmaydi. Telefon raqamlari yo'q. Demak, shu telefon raqam orqali bog'lanish mumkin bo'lgani uchun berganlar. Sizdan bitta narsani so'ramoqchiman. Gaplasha olasizmi biz bilan? Nimalar gapiring? Biz singlingizga qo'ng'iroq qildik. Xo'p. Gapni boshlamasimizdan, savol bermasimizdan sababi nima deyishimiz bilanoq men bo'ldi, yashamayman, ajrashaman deb go'shakni qo'yib qo'ydilar. Buni sababini siz bilasizmi? Ayni kattamisiz, singlimisiz, opamisiz? Nima? Bu narsani uni o'zi hayotini o'zi hal qiladi. Juda ko'p biz harakat qilganmiz, buni imkoniyati bo'lmadi. Shuning uchun endi bu narsaga juda ko'p o'zimiz etib qo'yib, harakat qildik, yashab ketish uchun, lekin bo'lmadi bu narsa. Nimaga bo'lmadi? Naborot teskari harakat qildi. Amerika masalasini qo'yib qo'ydilar. Afa, bu narsalarga harakat qilish, narsa qilish shart emas. O'zlarini boshqa nimalar bilan oilalar bemalol ishlaringiz, sizlarga bu narsa muhim emas. Bizga kuyovingiz murojaat qilganliklari uchun ham sababini bilaylik. To'g'ri, biz biror bir oilani ichki olamiga aralash niyatimiz yo'q. Lekin maqsadimiz oilalar mustahkamligini ta'minlashda ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shish. Balkim qanaqadir bir kuchli sabab bo'lmasa, qanaqadir bir kichkinagina tushunmovchilik bo'lgan bo'lsa, shu oila baxtli yashasin degan maqsadda sizlar bilan bog'lanyapmiz. Yo sizni maqsadingiz singlingizning baxtsizligimi? Uni o'sha narsani o'zi hal qildi, o'zi tanladi, o'sha narsa uchun o'zi juda ko'p harakat qilib foydasi bo'lmadi. Xo'p, uka, meni eshityapsizmi? Uka, meni eshityapsizmi? Havola, o'sha onangiz yaqiningizda emasmilar? Telefonni ularga berish imkoniyati yo'qmi? Yo'q. Men eshitaman aka. Otangizmi? Kim? Yoshi ulug'lardan biror inson bormi? Chunki yosh bolalarning ovozi kelyapti-da. Hayvon, telefon qilaman aka. Kechalar o'zlarga telefon qilaman, bilasizmi? Hozir efir vaqtida biz siz bilan gaplashyapmiz. Ana shuning uchun agar yosh kattalar bo'lsa, hayotiy tajribaga ega bo'lganliklar uchun biz iloji boricha ular bilan gaplashmoqchi edik. Yo'q, kichkina akalari, mayli savol bersak bo'ladimi? Ular ham o'chirib qo'ydilar. Aloqa uzildi. Bular ham gaplashishni xohlamadilar.
qanday izohlash mumkin bunday bitta oilaviy muammoni baribir o'sha ota-onalari boshqa mana akalari bilib ko'rib turibdi muammo nimaligini shuni o'zaro hal qilib shuni yarashtirib olsa bo'ladi kuyov talpinyapti oilaga yarashaman deyapti lekin e'tibor bergan bo'lsangiz kelinni akasi ham xohlamayapti-da oilani qayta tiklashini to'g'rimi Muhammadxon aka o'shanga aytibmanda qiz shunchalik so'zi shularga o'tmayaptimi bu yosh farzandni masalan ota-onasi aytsa yo akasi aytsa shuni so'ziga kirmasmikin shu yoshlarimiz namuncha shunchalik bir anaqa bo'lib ketishdi demoqchimanda sabrsiz azgina arzimagan kelishmovchilik yoki haqorat uchun butun boshli oila ajrab ketsa o'zlari biladi o'zlari kelishsin deydi endi 26 yoshga kirgan oila ekan bular turmush qurganiga 5 yil 6 yil bo'lgan qanday qilib mumkinmi ikkalasini o'zi hal qilishi o'zi ma'naviy tomonidan bularda tajriba malaka yetarli emas shuning uchun o'zlari mustaqil hal qila olmaganligi uchun ham hozir murojaat bo'lyapti. Agar buni o'zlari hal qila olganda bu murojaat bizga yetib kelmas edi. Va o'sha biz bilamiz dinimizda ikki inson hal qila olmaganda boshqalar aralashishligi lozim ekanligi ham bekorga gapirilmagan. Xususan o'sha yosh katta, tajribali hakam degan ma'nosida keltirilgan insonlar aralashishligi va ularni ikki taraf ham sharti borki, islohni xohlab turishliklari. Alloh taolo aytadiki, men sizlarni yarashtirib qo'yaman dedi, bitta sharti bor dedi. İki taraf ham islohni xohlab tursin dedi. Ya'ni hozir biz mana shuni aksini ko'ryapmiz. Uzil kesil hech qanaqa sababi tushuntirilmasdan doim inson yo'q deyishga ulguradi. Doim inson bir narsani inkor qilishga uddalay oladi bu holatni, lekin o'ylab ko'rish kerak har bir holatda. Masalan, keling bir inson bizga shunaqa murojaat qildi. Mana shu o'rinda bir havola qilib ko'raylik. Ehtimol biz ko'rmagan tomonlar bular ko'ra olishar. Biz qila olmagan ishni bular qila olishar degan bir narsani o'rtaga qo'yish kerak va ikki tarafni niyati isloq bo'lish kerak. Ya'ni yaxshilik ma'nosida bo'lsa, Alloh aytayaptiki, "Men sizlarni o'rtalaringizni yalashtiraman" deyapti. Demak, gap bizda ham emas o'zi aslida. Biz yoshi kattadir yoki yosh o'rtacha insondir, bizda ham emas. Alloh taolo ularning o'rtasini isloq qilardi. Shuning uchun iltimos qilardik ko'pchilikdan bir xil javob chiqyapti. Qanaqa javob? Sizlar bilmaysizlar. Sizlarni boshingizdan o'tmagan. Kecha kechirasiz bir inson kelyaptilar. Siz farzandingizni turmushga berganmisiz? Uylantirganmisiz? Men aytdimki, ulug'lardan biri aytgan ekan, ya'ni bir xalifalikka yosh bola loyiq ko'rilgan paytida, xalifani tabriklashga bir yosh yigit kirgan paytida u xalifa aytgan ekanlarki, sendan ko'ra yoshi kattaroq bir odam yo'qmidi meni tabriklashga degan ekanlar. Keyin bu yosh bola aytadilarki, mot qilib qo'ygan ekan bu insonni so'z bilanki, ey inson degan ekan, agar rahbarlik yosh katta odamga berilishi kerak bo'lganda edi, qavmingizda sizdan ko'ra rahbarlikka yosh kattaroqlar bor edi. Lekin siz shu rahbarlikka o'tirgan ekansiz va qavmimdan yosh kichkinaroq bo'lsa ham men mana shu sizni tabrigingizga kelgan ekanman, siz bu tabrigga qabul qilishingiz kerak edi deganda u kishi taajjublanib to'rt qator she'r yozgan ekanlarda. Agar insonni holati yosh bilan belgilanganda edi, bunaqangi holat bo'lmas edi. Bu insonni qalbi pok va tili fasohatli bo'lgan inson bunaqangi muammolarni go'yoki masalan hal qilishligi mumkin qabilidagi bir javobni bergan ekanlar. Shuning uchun men bir narsani bilamanki, ehtimol tajriba bu ko'rilgan tajribalarni o'zi ham kifoya qilishi mumkin. Albatta, inson har bir narsani boshdan o'tkazmaydi va bunaqa boshdan o'tkazishga imkoniyati ham yo'q. Lekin masalan, atrofimizda bo'lib turgan, hozir kecha kunduzdagi oilalarni ko'rib turganligimiz uchun o'ylaymizki, har birta sohani o'zini shu mashg'ulot egasiga shu holatda havola qilish kerak. Shaxsan o'zimiz ham shunaqamiz. Agar qurilish sohasida biror bir narsaga ongimiz yetmasa, qurilish bo'yicha shug'ullanib yurgan insonlarga maslahat qilamiz. Yoki hayotda boshqa bir tarmoqi bo'lsa, aynan shu tarmoq egalariga sog'liq haqida shifokorlarga maslahat beramiz. Mana shuning uchun biz o'ylaymizki, mana shu o'rinda menimcha bu muammo hal bo'lmadimi? Jamiyatdagi hammamiz fikrimiz shunday bo'lish kerakki, shu muammolar bilan shug'ullanib turgan insonlarga ko'rsatsak-chi? Ehtimol ular biz uchun biror bir yaxshilikka qodir bo'lar qabilida agar biz bugungi kunda shu ishni qila olsak, ancha muncha oilalarimizni biz o'ylashimizga qaraganda o'sha xatoliklarni to'g'irlashligimiz va ko'pgina oilalarimizdagi mana shunaqangi bir yarashuv holatlarini ko'payishligiga
bir zamin yaratgan bo'lardik menimcha. Shahlo mana shu o'rinda hozirda uzr Shahlo mana hozir shunaqa oilalar tarkib topishidan oldin o'sha o'zimizni oila tashkilotlari bor, ularga murojaat etilmoqda, ularga o'sha maktablar o'tilmoqda. Xuddi shunday psixolog sifatida aytmoqchi bo'lganim, har birta oila bir 5 yilda bitta, 11 yilda bitta hali suv loyqalanib tingandek bu narsa bo'lib o'tadi. Ana shunday vaqtda o'sha xo'jayinlari tomonidan intilib, mana shu yarashib ketmoqchiman deganlarida balki azgina o'shalarga bir yumshoqlik bilan javob berish va azgina bo'lganda bo'lsa ham shu oilani saqlab qolishga harakat qilmoqlik kerakmi-kin degan narsa bor. Nimaga desangiz, har birta insonda yaxshi va yomon tomonlari bor. Ana shu yomon tomonlarini kamaytirishga harakat qilib, har birta insonga faqatgina uni yaxshi tomonlarini o'ziga aytib, burttirib tursak, o'sha yomoni ham ko'rinmay ketib, inson yaxshi tomonga o'zgarishga harakat qiladimi degan ma'noda aytmoqchimanki, balki ular ham bir yumshoqlik bilan azgina yashab ko'rishlari kerakmi-kin? Kattalar, ha, kelinni aytmoqchiman-da, kattalar bir o'rtaga olib, unga maslahat berishlari kerakmi-kin demoqchiman. O'zingiz guvohi bo'lyapsiz. O'sha qiz ham shartta uzdi aloqani va akalari ham ishtaman deb yana bilmadim. Menimcha unchalar ham to'g'ri gapirmadilar, chunki yosh bolalarning ovozi eshitilib turgan edi. Ular bilan bog'lanishga harakat qilishimiz ham befoyda. Ular bilan bog'langandan keyin nimadir savol berishimiz ham bir o'zini natijasini bermayapti. Umid bilan yana bir bor bog'lab berishlarini iltimos qilmoqchimiz ijodiy guruhimizdan. Siz chaqirayotgan abonent boshqa. Alo. Umid? Ho. Biz hozir siz bilan aloqa uzilganidan keyin ayolingiz bilan bog'landik. Va sababini so'raganimizda shartta ajrashishni xohlayman, yashashni xohlamayman deb go'shakni qo'yib qo'ydilar. Keyin qaynonamning telefon raqamlari deb bergan raqamingiz bilan bog'landik. Qayin akangiz oldilar va ular ham unchalik ko'p gaplashmadilar, gaplashishni xohlamadilar aniqrog'i va bularni o'zi hal qiladi. Yashamasa yashamasin qabilida gapirib ular ham aloqani uzdilar. Juda qat'iy javob berishyapti va qat'iy o'z fikrlarida turishibdi. Nima bo'lsa ham sizlarni ayniqsa ayolingiz siz bilan yashamoqchi emaslar. Biz huquqshunosimizni vaqtlari chegaralanganligi uchun sizga voqealar rivoji bo'yicha savol berishga imkoniyatimiz bo'lmadi va har birimizda o'tib turgan bitta savol. Nima bu qadar ularni ranjitdi? Nima sababdan bu qadar jahldalar, vajohatdalar va umuman yashashni xohlamayaptilar? Telefon go'shagini yaxshi oldilar, to'g'rimi? Muloyimlik bilan gap boshlandi va biz o'zimizni tanishtirib, siz haqingizda gap boshlanganida umuman boshqacha kayfiyatga o'tdi ayolingiz. Nima sababi? Ochig'ini ayting, ochig'ini aytmasangiz, sizga to'g'ri maslahat, to'g'ri yo'nalish ko'rsatib berisha olmaydi. Balkim ciddi bir tan jarohati yetkazgandirsiz. To'g'rimi? Yo'q, yo'q, unaqa hodisa bo'lmadi. Mana savol. Bitta savolda aniqlik kiritishga harakat qilamiz. Sizni jahlistizmi? Sal o'zini shu yilga ko'rinib turibdi. Chunki siz qaynotangizgacha jur'at qiladigan darajaga yetib borgan bo'lsangiz, sizni jahlingiz tezlik ko'rinib turibdi. Turmush o'rtog'ingizni necha marotaba urgansiz? Yo'q, urganim yo'q. Bir-ikki marta shu yomon sizlar bilan haqorat qilganim yana shu bo'ldi. Umuman urmaganmisiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Xo'p, qaynotangizga qo'l ko'tardi, shundaymi? Yo'q, shuga pul ketarganim yo'q shu. Shu qo'pol sizlar bilan ham o'qib qo'ydim, haqorat qildim. Lekin uzr so'radim qanaqa tomondan. Xo'p, mana shu holatni qisqa bir ko'rinishda namoyon qilib bering. Qaynotangiz bilan qo'l ko'tarish holatidagi gap so'zlarni gapirib bera olasizmi? Ha, qisqa endi oldim, hech bunaqani unga tushib qolmagandim, shuning gapirishga ikkilanib. Umid, kechirasiz, mayli, o'zingizni qo'lga olib sekin gapiraverasiz. Faqat bitta narsa, agar holatni ochiq aytmasangiz, biz sizga to'g'ri maslahat bera olmaymiz. Agar siz shifokorga borib, qaysi a'zoingiz og'riyotganligini aniq izohlab bera olmasangiz, shifokor ham sizga tashxis qo'yishga va dori buyurishga qiynaladi. Shu narsani hisobga oling.
janjallashib qolgan paytimizda uyga kelishdilar. U qaynotamlar bilan qaynakamlar. O'shanga kelgan paytlari birdan yomon ko'polik qilyapman. Endi qarpagan ikki xillan chiqar deganda u ayolim hal dadamlarga noqulay qo'pollik qildi, men ularni dadalarga qo'pollik qildim. Ana shunga sabab bo'lyapti. Oxirgi sababimiz shu. Demak, jiddiy qo'pol so'z ishlatgansiz, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Aytishga tillar bormayapti. Demak, inson chindan ham ko'tara olmaydigan, hazm qila olmaydigan, ayniqsa qaynota. 26 yoshli bola salkam 60-70 yoshli insonga hatto efirda takrorlab bo'lmaydigan va juda qo'polmi desam tasdiqlayaptilar, juda qo'pol gapirganlar. Deb borib kechirim so'rash kerak. Kechirim so'raganman deyaptilar. Zulfat gapiring. Yana so'rash. Endi kechirim. Qaynotam navollarga bordim ishlaganlarga kechirim so'radim, uzr so'radim. Shu hukm qaydi qabul qildilar ikkilandilar. Oilalarni yarashtirish jarayonida shu muammoli oilalarni o'rganganimizda biz shu yakka holda gaplashamiz. Yigit bilan, qizi onasi bilan, kelinni o'zi bilan gaplashamiz. Har bittasini sir tutmagan. Nima bo'lgan, nima voqea, nima sabab shu oilaviy ajrimga kelib qopsizlar? Tushuntirilganda ko'plar yashiradi. Lekin baribir gapini orasida biz bilib olamizki, shu yerda xatolik o'tgan, ta'minoti yo'q. Mana Umidjonga o'xshab qo'pol so'z ishlatgan, bitta kelinni o'zini ishlatgan, so'z yomon so'z ishlatgan bo'lsa ham mayli. Uni onasi qolmaydi, otasi qolmaydi, qarindosh urug'i qolmaydi. Albatta xafa bo'lishadi. Mayli, shu hammasini hozir Umidjon siz ta'ovasiz, qilgan anaqalaringiz ta'ovasiz. Siz yana qadam tashlayapsiz oilani tiklashga. Keyin kelin tomon bilan gaplashganimizda uni ham o'ziga yarasha unaqa qo'pol muomala qildi, unaq qildi. Keyin biz kelinni o'ziga etamizki, sen shu joyda to'g'rimi Muhammadxon? Sen shu joyda shu noto'g'ri qilib qo'yibsan-u. Bekorga shu so'z senga kelmadi. Ayb o'zingda bor. Shu joyini to'g'rilaysan, keyin oila mana bu to'g'ri gapiradi senga. Sen o'zingda ayb. Kuyov tomonga aytamiz, shu joyda sen noto'g'ri qilib qo'yibsan. Sen mana qilding. Ikkalasini keyin yana birgalashib chaqirtirgandek bu hali o'zini ichida etamiz o'ziga. Shu ikkita anaqaga aytgandek bizga sirin, bizlar oramizda sir bo'lib qoladi. Siz yaxshi tomoningizni, siz yaxshi tomoningizni aytamiz. Keyin aytamiz, shu joyda sal noto'g'ri qilib qo'yibdi. Shu joyda sal tushunmovchilik bo'libdi. To'g'rimi deb kelindan so'rayman. Men bilmay qolman. Shu joyini men noto'g'ri tushunib qolman. Mana oila murosai madori. Umidjon, Umidjon, qarang. Men hozir mahalla tizimida ancha yildan beri ishlayman. Shunaqa yigitlarimiz keladi, opa nima qilay? Meni eshigidan kirgizmayapti, olib kelgan ro'zg'orimni olmayapti, farzandimni ko'rsatmayapti. Yuring bolajonim deyman. Darro yo telefoni bo'lsa telefon bilan bog'lanaman, bo'lmasam eshigiga boramiz de. Siz o'sha borgan kuyovimiz, yigitimiz sal naroda turib turadi. Sekin chaqiraman, onalar chiqsa, onalar bilan so'rashaman. Qiz bo'lsa qiz o'zi chiqsa aytaman. Bolajonim siz deb kelmadilar, bolalar uchun keldilar. Sizni haqqingiz yo'q farzandni ko'rsatmaslikka. Ko'rsatasiz. Narsa olmayman dedilar. Sekin ketvotganlarni agar olmasa, eshigini tiyga qo'yib keting. Indamay ketavering deyman. To'g'risi, keyin yigit ketgandan keyin qizga aytaman, olib kirib keting. Siz uchun olib kelibdi. Ko'rsating bolangizni, mehr beradi. Hozir etvas bir oy. Bir oyda uje nima mundoq qarasiz 4 yoshli bola birpas esdan chiqib ketadi. Siz esdan chiqib ketasiz. Har kuni ko'ring, iloji bo'lsa, vaqtingiz bo'lsa har kuni bor. Hozir yana bir oy muddatingiz bor ekan. Bu muddatda otingizni qamchiling. Men sizga maslahatim, mahalla xotin-qizlar qo'mitasiga boring. Oila markazlarimiz bor, yaxshi mutaxassis psixologlarimiz bor, mahalla kengash oqsoqollarimiz bor. Olib boring ushalarni. Siz ota-onangizni yolg'iz o'g'li ekansiz. Rozi bo'lasiz oilangizni tiklash uchun vaqtinchalik shu oila ota-onangizdan ajrim bo'lib yashashga. Shuncha narsaga tayyorsiz-da, lekin harakatingiz sus bo'yapti, bolajonim. Yosh ulug'larni aytganlaridek Zulfiya opa, mahalla oqsoqollarinimi, kimlarningdir olib borishga harakat qilib iltimos qilmadingizmi? Qildim, qildim. Ular ham shu ozgina kutib turaylik, sal uyga kelib qolar deb. Kutish jarayonidami?
başka insonga iltimos qiling. Ozgina kutaylik, o'zi yaxshi bo'lib qolar, iziga tushib ketar deb javob berishyapti ekan Umidjonga. Bilmam, qarindoshlarimizdan yoshlarimizdan. Hozir bitta savolim. Hozir qancha vaqt bo'ldi u yerda onalarnikida turganlariga o'zi? Aprel oyi. 6 oy. 6 oyda siz yaxshi harakat qilmagansiz, bormagansiz. Bir borib yur ketdik ajrashaman deyish bilan ish bitmaydi. Shuncha 6 oy ichida mana hozir boribdi ham ajrimga fuqarolik sudiga murojaat qildilar ayolingiz. Boribdilar ham ajrimga, ko'rasizmi? O'rtada mahalla kuy ko'rgandek muddat beradi. Yana muddatdan keyin yana ko'rish kerak bo'ladi. Sudga ajrimga ariza berganingizdan keyin sud yana oila markaziga, xotin-qizlar anaqasiga, mahallaga yana qaytib murojaat qilishingizni so'raydi. Orada shu muddatni berganda nima ish qildinglar deydi, mahalladan so'raydi. O'shanda yana yarashtirishga harakat qilib, o'sha boshlab oborishingiz kerak edi. Chiqurishingiz kerak edi. Zulfiya opa, hozir Umidni onalari bilan bog'lanishga harakat qilaylikchi. Nima uchun? Ha, nimaga bunaqa yoshlarni oilasida bunaqangi holat? Umidni onalar bilan bog'lab berishga harakat qilishingizni iltimos qilamiz. Alo. Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Uzr, sizni Oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Umidjon degan o'g'lingiz borlar? Aha. Bizga murojaat qilganlar, o'sha oilaviy ozgina tushunmovchilik, kelishmovchilik masalasida va ezgu niyatda maslahat olish uchun mutaxassislarimizdan oilalari bilan yana turmush jarayonini davom ettirib, ular bilan ajrashmoqchi emas ekanlar, lekin keliningiz qat'iy ajrashaman deb turib olibdilar. To'g'rimi? Ha, to'g'ri, ukajon, to'g'ri. Biz keliningiz bilan ham bog'landik va ming afsuski, ajrashaman deb telefon go'shagini shartta qo'yib qo'ydilar. Onaxon, o'zin qanday bir jiddiy sabab bo'lgan, o'g'lingizga yon bosmasdan, siz kelinga ham ona hisoblanasiz, bular oila qurgandan keyin har ikkala tomonni birdek ko'rgan holatda vaziyatga oydinlik kiritib berishingizni iltimos qilmoqchimiz. Ukajon, shu o'g'lim qitdi, unoqa qilib bir xat ko'radi, qiyinni shunday unoqa qilib o'tirdi, kelinimiz qitdi, buni o'g'ir ishga, unoqaga bo'lmagan aka, hay mayli bacham, bacha uchun yashang, yo'nim bacham deb xushomad turaman ukajon, hech bo'lmayapti. Keliningizni o'g'lingiz urganmilar? Yo'q, yo'q, urgan yo'q. Ana xudodan qo'rqaman, beshta unoqa farzandim bor, to'rtta qizdan keyin o'g'il bo'ldi. O'tini tilabitsa Umidjon qo'ydim. Xuddi qizlarni arasiga o'yisgan, urgan yo'q. Ana hamsoyalar hamma biladi. Onajonisi, yashasinmi? Umidjon o'zini ayoli bilan yashasinmi, yo'qmi? Yashashini xohlaysizmi? Yashashni xohlayman ukajon, o'zim ham xohlayman. Yashasin, shular buzilmasin, jonim ukam, xudodan unoqa qilaman. Oyjonisi. Xo'p. Nima uchun Umidjon o'sha kelinni uydan olib chiqib ketib yashamoqchi? Sizlar kelishmadingizmi kelin bilan? Yo'q, bizam nima ham unoqa qilmaydi. Bordi 2-3 marta o'g'lim, u yerdan bittagi joraga olamiz dedi. Hay, u jorani ham qo'y bachamay. Pulga bo'lsa ham bu yo'l beraman desam ham kelinimiz bir oyoqqa turibdi, yarashmayman deydi ukajon. Kuydaydi, yetim qilmasin. Dunyoga nima uchun keldim deyman, farzand. Farzandim shunday bo'lishini xohlamayman-da ukajon. Xo'p, oysi, siz o'sha navarangizni ko'rgani bordingizmi 5 oy ichida? Navarani 5 oy ichiga bordim ukajon. Bir borganimga chiqurib haydadilar, kirmaysan dedilar, ko'rsatmaydilar bachamni. Shu bilan boshqa bormadingiz. Nima jiddiy sabab? Shunchaki Olaxon aytib bera olasizmi? Nima holat bo'lgan o'zi aslida? Nima uchun qanaqa janjal bo'ldi? O'g'lingiz qo'l ko'tardilarmi qaynotalariga? Yo'q, yo'q. Janjalam bir o'g'lim shu qaynotasiga nima uchun bunday bo'ldi? Mani haq qorat qilganga nimaga bunday bo'ldi deb bir og'iz gapirganiga endi u qaynotasi ham unaqa urush janjal bo'lgan yo'q. Ana butun unaqadan so'rasangiz urgan yo'q. Bir teplaga ham bordik, urgan yo'q, faqat shu gap bilan bo'lib qoldi. Opajonim. Aha.
borib, o'zingiz o'sha qudalaringiz bilan o'tirib, gaplashib, o'g'lim mana shu kelinim bilan yarashmoqchi, farzandini yetim qilmoqchimas deb o'zingiz borib o'tirib bemalol yana gaplashishingiz kerak. Agar o'zingizni kiritmasa, mahalla kuy bilan kirib, o'sha faollar bor, rais bor, mahalla raisi, xotin-qizlar qo'mitalari bor. O'shalar bilan kirib o'tirib gaplashing. To'g'ri, siz borgan bo'lsangiz, o'zingizni kirgizmagan bo'lish mumkin, lekin o'sha atrofdagi insonlarni kirgizadi, mahalla kuyi kirgizadi. O'shalar bilan birga borish kerak. Sud jarayonigacha hali yana bir oy muddat bor ekan. Bemalol ulgurasizlar. Xudo xolasa bizga ham niyatimiz yarashib ketsin. O'g'lingiz shunchalik xohlayaptilar yashab ketishi. Uning uchun siz ham yordam bering. Yordam bering. Shunga harakat qilinglar, o'sha mahalla faollari bilan kiringlar. Majburan turmushga chiqmaganmi keliningiz o'g'lingizga? Majbur chiqqan yo'q, endi bu ham sevgan yo'q, u ham sevgan yo'q. Bizga endi yosh bo'lsa ham bacham uylangan hay, mayli deb mani bir surishtirish, unoqa ham bo'lgan yo'q, qarama borimman, javobda o'lim keldim, ha yaxshi edi xarakteri. O'zim ham bunga qizim deb unoqa qilib tushuntiraman, unoqa qilaman, bu bilmayman, birdan shunday bo'lib qoldi da ukajon. Bira shu onalari bir oyoqqa turdiki, yo qizim yarashmaydi deydilar da, ona ham tushunsa ukajon, televizorlarda har kecha termilaman, qani biron gap bo'lmasa, sutga borsak, sut bir bachani o'li bersa deyman, besh oydan buyoqqa ko'rganim yo'q yuzini bachamni. Sizlardan iltimos, shuni bir unutib qo'ysangiz. Onaxon yolg'iz qizmi sizni keliningiz oilasida? Oilasiga uchinchi qiz erkak ekan. Ha, erkak bo'lsa ham chidayman. Nollagacha yo'qman, hamma ishimni qilaman, lekin shu bacham tirik yetim qilmasin, shu hovliga kirib chiqib yursa ham mayli, ish qilmasa ham mayli deyman. Rozi bo'ling, ukajon. Mana shuncha voqealikni bildik, eshitdik. Biz odatda har ikki tomonni eshitaylik, shunga qarab xulosa qilamiz. Har ikki tomonda ham ayb bor derdik. To'g'ri, har ikki tomonda ham ayb bor ekan, ko'rinib turibdi. Bu Umid o'z aybini tan olyapti. O'sha qo'pollik. Onalari ham aynan o'sha narsani qaytaryaptilar. Bir xil javob chiqyapti. Lekin u tomon nimagadir xohlamayapti. O'sha ko'rsatuvimizga bir chiroyli xulosa sifatida o'sha tomonga ko'proq murojaat qilib, hali yakunda yana Umidjon balkim efir orqali uzr so'rashni xohlarlar, ayollar bilan yarashish xohishi juda yuqori ekanligini efir orqali balkim o'zlari ham ta'kidlarlar. Undan oldin mana masala oydini nimaligi aniq. Ukajon. Endi bunday bo'ldi-da, endi qo'shnimizga ham bitta kelini ketdi, bir yil bo'ldi. Ana keldi, oy besi bordi, yarashdilar, keldi ukajon. Endi bu ham qani keladim deb umidvorlik qilib o'tiramiz-da. Keladi, xudo xohlasa keladi. Oyjonisi, kelishini xohlaydigan bo'lsangiz, o'zingiz, o'g'lingiz yoniga yana yoningizga yana bir kattalardan, katta yoshroq ayollardan olib borib, o'sha bolachani ko'rgani keldik desak, men o'ylaymanki, sizni ko'kragingizdan itarib, uyga qo'ymaydilar. Iltimos, ana shu bolani ko'rgani keldik deb borib ko'ring. Hali yana bir oydan oshiqroq vaqt bor ekan. Endi bizni o'sha ko'rib turgan bo'lsalar kerak, o'sha Umidjonni ayollari, ularni oilalari, men bir narsani aytgan bo'lardim. Men shu 3 yil davomida maktabda psixolog bo'lib ishladim. Ana shu yerda farzandlarni orqasidan ota-onasini ham chaqirib, ularni qaysidir bir xatti-harakatlari uchun gaplashishga majbur bo'lganman. Nima uchun shu bolani xulqi buzilib ketyapti, ayniqsa o'g'il bolalarni? Nima uchun ular ana shunday bir yomon yo'llarga kirib ketyapti deganimda, asosiy sabab ana shu bolani otasi yo'qligi bo'lib chiqadi juda ham ko'p hollarda. Men bitta narsani aytaman, tushuntirish uchun oddiy dehqoncha qilib aytganda, qushni bitta qanoti bilan uchganini ko'rganmisiz? Yo'q. Qush albatta ikkala qanot bilan uchadi. Har bitta qushning qanoti uning ota-onasi. Agar farzandingiz baxtli bo'lishini xohlasangiz, ayniqsa o'g'il bola ekan, o'g'il bola omadli, baxtli, muvaffaqiyatli inson bo'lib yetishini xohlasangiz, oilani saqlab qolishga harakat qiling, aziz singlim. Ana shu farzand uchun
barcha narsaga tayyor bo'lishi mumkin ota-ona. Ana shu farzandi uchun uning otasini qilgan qandaydir bir kamchiligini kechirib o'tish mumkin. Farzand uchun ko'p narsadan kechish mumkin. O'ylaymanki, o'ylab ko'rasiz, o'ylaymanki, sizning oilangiz tiklanadi. Oilangiz bilan yarashib ketishingizga tilakdoshman. Yana ko'p farzandlar ko'ring, farzandingizni oldingizga olib bir chiroyli ota degan nom olishingizni xohlayman. Rahmat. Albatta, mana bu o'rinda shu narsani kuzatishligimiz mumkinki, o'sha qaynona bo'lmiş insonni ne kadar bag'ri kengligini haqiqatdan da ko'rib kuzatib bilib turibmiz. To'g'ri, insonda har bir insonda xato kamchilik bo'ladi. Usiz inson iloji yo'q. Lekin qaynonani qanaqangi shu bag'ri kengligini o'zlari mehnatda hozir mana shunaqangi mehnat holatidan kelyaptilar va gaplarida samimiylik ufurib turibdi. Men o'ylaymanki, albatta juda ko'pgina qizlarni orzusi bunaqangi qaynona. O'zi aslida singlimizga aytmoqchimizki, mana shu ne'matni qadriga yetsinlar. Qadru ni'mati ba'da zavaliha deganlar payg'ambar alayhi salatu vasallam, har bir ne'mat qo'ldan ketgandan keyin bilinib qoladi. Afsuski shunday. Bu singlimizga bu ne'mat hozir bugun qo'llarida, mana shu ne'matdan voz kechsalar ertaga undan mahrum bo'lib qolishlari ko'rinib turgan bir holat. Shuning uchun mana shu qaynonalari bilan birgalikda o'ylaymizki, bir oilada nafaqat alohida yashashlik, balki shularning xizmatini qilib, shular bilan inoq, ittifoq oilalarini barpo qiladigan bo'lsalar, albatta bu ko'zlagan maqsadlariga yetadilar. Illo hech qachon unaqangi o'zlari xohlagan baxtga yeta olmaydilar. Xalifa bo'lgan zotlardan bizlari birlar aytgan ekanlar, bittagina qiz farzandlar bo'lgan ekan, butun moddiyot u insonda hoziru nozir bo'lgan ekan. Qizlarini chaqirib aytgan ekanlar: "Ey qizim, agar otalar qizidan qutulish uchungina uni turmushga berish kerak bo'lganda edi, men seni hech qachon turmushga uzatmas edim qizim. Umrimni oxirigacha men bilan yashashligingni xohlar edim. Sen meni qalbimni nevasisan. Sen meni farzandimsan. Doim yonimda bo'lishingni orzu qilaman. Senga hamma narsani muhayyo qilib qo'yaman. Lekin dinimiz bu narsani xohlamaydi-da qizim. Agar dinimiz qiz bolalar turmushga uzatishlik majburiyatini qo'ymaganda seni hech qachon turmushga uzatmasdim. Lekin har bir qiz jamiyatda o'zining o'rnini topish kerak. Ona degan maqomga ega bo'lish kerak va jamiyatga o'zidan kelgan sog'lom oilani qoldirish kerak. Shuning uchun men seni turmushga uzatyapman" degan ekanlar. Shuning uchun qo'shila olmayman shunday onalarga, arzimagan bahonani sabab qilib qizini tor qonimga siqqan, keng xolimga sig'maysanmi qabilida ushlab o'tirgan onalarga qo'shila olmayman. Chunki ular dinimizning hukmlarini aksini qilyaptilar. Bugun xursand bo'lishlari mumkin, lekin ertaga qizlarini bebaxt bo'lgandan keyin, qizlaridagi bu holatda aks holatini ko'rganliklaridan keyin afsus nadomat qiladilar-u, lekin ne'mat ularni qo'llaridan chiqib ketgan bo'ladi. Shuning uchun mana shu qaynona bo'lgan inson hatto biz bilan gaplashib ko'rishni o'zlariga loyiq deb topmadilar. Hattoki maslahat eshitishni o'zlariga loyiq deb topmadilar. Mana shu fikrlardan qaytishliklari biz uchun emas, o'zlarini, oilalarini kelajagi uchun, o'zlarini, qizlarini baxti uchun xizmat qilgan bo'lardi. Shuning uchun barcha onalarimizga sal keng fe'lli bo'lishlarini, qizlarini xuda bexudaga hovlilariga, oldilariga olib kelish uchun har xil bahonalar qilib, kiyovni uyida janjal chiqarmasliklarini, telefon qilib qizlarini har kuni surishtiraverib, mana shu oilada sunniy janjal yasalishiga sabab bo'lib qolmasliklarini iltimos qilgan bo'lardim. Shundagina qiz mustaqil fikrlaydi va bir oilani bekasi bo'lib mana shu joyda tutum topishiga sabab bo'ladi. Alloh taolo hamma qizlarimizga mana shunaqangi bir matonatli onalarni va chiroyli bir kechirimli bir otalarni nasib aylasin. Oilalarimiz doimo inoq ittifoqlikda hayotlarini davom ettirsin degan bo'lar. Rahmat Muhammadxon aka. Agar bizni tinglab turgan bo'lsalar, bizni ko'rib eshitib turgan bo'lsalar, o'zlariga yarasha xulosa chiqarishlari tarafdorimiz. Chunki biz Umidjon bilan gaplashganimizda ham aybini tan olyapti. Onalari ham aytayaptilar. Qo'pol ravishda haqoratladim deyaptilar. Aytishga tillari bormayapti va uzr so'raganliklarini aytayaptilar. Nima sababdandir Muhammadxon aka aytganlardek, balkim boshqacha bir xayol bilan bugungi kunda qizlarini u ona bag'irlarida ushlab o'tirgan bo'lishlari mumkin. Umid,
Nimalar demoqchisiz ko'rsatuv so'ngida, suhbat so'ngida? Balkim uzr so'ramoqchidirsiz efir orqali ham. Uzr so'rayman ayolimdan, qaynotamlardan, qaynonamlardan, qaynakamlardan, hammalardan kechirishlarini xohlayman. Shu oilamni baxtli qilib yashash niyatingiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri, yashash niyatim. Mana efir orqali ham guvohi bo'ldik va bu Muhammadxon aka oson emas, to'g'rimi? Efir orqali shuncha millionlab xalqni oldida kechirim so'rar. Yigit kishi, erkak kishi kechirim so'rashi ayolimdan, qaynotamdan, qaynakamdan deb nomma-nom ta'kidlab aytayaptilar. Ana o'sha kechirimlar to'g'ri va to'liq manziliga yetib boradi degan umiddamiz. Va ana shu kechirimlar nafaqat u kechirim, balki ko'rsatuv davomida bildirilgan fikr va mulohazalar, taklif, tavsiya va yo'nalishlar, maslahatlar o'z natijasini beradi degan umiddamiz. Xulosa o'zingizdan muhtaram teletomoshabinlar, bizni niyatimiz har doimgidek oilangiz mundarajasi faqatgina yaxshi mavzular bilan boysin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.